Ana, aka ukalar, haqiqiy to'fonda bu пулемётчик. Mana, olib kelib oldim. Mana, pixtonilarni qaranglar, aka ukalar, oktyabrda chiqqan bola cho'ja. Bu qonni qaranglar. Kechagi urushgan urushi, mana narigisi, mana. Haqiqiy 100% cho'jada bu jonivor. O'zini barabarini uzib tashlaydi, aka ukalar, uzib, mana. Pixta qon qilib yuborgan jiqqillatib. Kecha urushgan narsa. Voy, joning sog' bo'lsin. Mana, bugungi holati. Xo'roz takkillab yotibdi, aka ukalar. Baravar urushmaydi, aka ukalar. Oktyabr cho'jasi yaramaydi, bir raundga yaramaydi, aka ukalar. Bunga urushgan xo'rozlar hammasi yoshiga o'tgan, yoshiga to'lgan tulaklarga urushgan, aka ukalar, yoshiga to'lgan cho'jalarga. Ha, ikkinchi urushgandagi bitta yutug'i bor xo'rozga urushgan, aka ukalar. Qanotini orqasiga tiqib tashlagani. O'ta yomon kaltaklari, aka ukalar. 3 kilo 800 da baravar cho'cha urushmaydi, aka ukalar, bunga. Agar buni yoshiga to'ldirib olsalar ham, bilmayman nima qilib yuboradi, aka ukalar. Voy, joning sog' bo'lsin. Красавчик, красавчик. Hamma yo'g'i butun, eng qizig'i, aka ukalar, urinmay urushganda, urinmay. Haqiqiy po'latda bu, po'lat. Пулемётчик, пулемётчик. Mana, jonivor. Voy, joning sog' bo'lsin.